Joriy yilning 8-12 dekabr kunlari Belarusiyaning Minsk shahrida Taekwondo ITKF bo'yicha jahon kubogi musobaqasi o'tkazilgan edi va ushbu jahon kubogi musobaqasida O'zbekiston Respublikasi terma jamoasi a'zolari safida Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumani 1-sonli bolalar va o'smirlar sport maktabi shug'ullanuvchilari ham ishtirok qilishdi. Ular kuni kecha tumanga yorug' yuz bilan qaytib kelishdi. Jahon kubogi musobaqasida ishtirok qilgan Shohjahon Abdullayev hamda Diyas Asarsenbayevlar qatnashib o'z yosh toifasida Shohjahon Abdullayev 1-o'rinni qo'lga kiritgan. Diyas Asarsenbayev ham musobaqada faol ishtirok qilib qaytdi. Ellikqal'a tumani bolalar va o'smirlar sport maktabida sportchi yoshlarni tegishli mas'ullar, jamoatchilik vakillari hamda sportchilarning oila a'zolari va yaqinlari kutib olib, sportchilarning qo'lga kiritgan g'alabalari bilan muborakbod etdilar. Mas'ullar eng avvalo sportchi ota-onalari va trenerlarga yoshlarni qo'llab-quvvatlab, yutuqlarga erishtirib, yurtimiz shonini yanada yuksaltirishga hissa qo'shayotganliklari uchun minnatdorchilik bildirdilar. Jahon Kubogi musobaqalarida yosh bo'lishiga qaramasdan O'zbekiston terma jamoasi a'zosi bo'lib ishtirok qilishgani ham tahsinga loyiq albatta. Musobaqada 1-o'rinni egallab, yurtimiz bayrog'ini baland cho'qqiga yana bir bor ko'tarib olgan 5 karra O'zbekiston chempioni Shohjahon Abdullayevning oldiga qo'ygan maqsadlar katta. U berilgan imkoniyat va imtiyozlardan samarali foydalanib, kelajakda ko'plab yutuqlarga erishishga harakat qilmoqda. Men Abdullayev Shohjahon Taekwondo ITF turi bo'yicha bo'lgan 8-dekabrdan 12-dekabrgacha bo'lgan Jahon Kubogida 29 kg vazn toifasida faxrli 1-o'rinni oldim. Va bundan burun 5 karra O'zbekiston chempioni edim. Shunday sharoitlarni yaratib bergan taram prezidentimizga kattakon rahmat. Xudo xolasa keyingi yil bo'ladigan jahon kuboklarida, jahon chempionatlarida faxrli 1-o'rinni olishga harakat qilaman. Yoshlarning oldiga qo'ygan maqsadlarga erishishida biz ham tilakdoshmiz va berilgan ishonchni oqlaydilar degan umiddamiz.